Alo. Assalomu alaykum. Pochcha? Ha, xola. Men Shodiman. Ha, Shodiyar. Uyda? Xola. Uydamisan ya qayerdasan? Uydaman, uyda. Ha, uyda bo'lsang, men o'zim telefonim puli yo'q ekan, mana bitta ukamga iltimos qildimda, nima dedim, Toshkentda edim, Sergeliga ketyapti edim. Ha. Menikida telefonda pul tugagan ekan. Aha. Shunaqangi yomon yomg'ir yog'ayapti, anaqa yo'li bor ekanda, burun qaynatam o'roqni 3 marta yerga tiqib, sof-sof bobolarim deganda yomg'ir to'xtar edi-da. Shuni qilarkan men uyda emas edim. Nima qilaray? Ayamga aytmoqchi edim, endi sen chiqib qolding, mayli, endi senga ham aytaman. Ha, buni xolam, opamga beryapman. Ha, opangga bergin. Alo. Assalomu alaykum aya. Ha, Malika qanday? Yaxshi, rahmat. Men mana bitta ukamdan iltimos qildim, birov telefonda telefon qilyapman, uzr endi. Telefonda tugagan ekan. Uyda o'roqlaring bor. Yerga tig'ib olib turib 3 marta sof-sof bobolarim deb yo'lini qilib qo'yinglar, bu yomg'ir to'xtasin. Meni qaynotam shunaqa qilar edi avval. O'zini yo'li bor buni ham der edi. Nimani deysan? Voy, hali tushunmabdi-yu bular, anqolmabdilar. O'roq borku, o'roq. O'roq. Tushundingizmi? Nima deysan? Qaytadan gapir. O'roq borku, o't o'radigan o'roq. O'roq? Ha? Nima qilish kerak uni? Yerga chiqib olib, sof-sof bobolarim deb aytish kerak ekan. Ha. Yo'lini qilish kerak ekan. Aha. Men uyda emas edim, shuni sizlar qilib qo'yinglar. Ha, mayli, bo'pti. Men Sergeliga ketyapman, mayli, rahmat. Ha.